Ey birodarlarim, biz ustozlar jiddiyroq hukmga duchor bo'lishimizni bilasizlar. Shuning uchun ko'plaringiz ustoz bo'lavermanglar. Chunki hammamiz ko'p xato qilamiz. Agar kim so'zlayotganda xato qilmasa, u komil insondir. Butun vujudini ham tiyib olishga kuchi yetadi. Bizga itoat etishi uchun otlarning og'izlariga suvliq solib, ularning butun vujudini boshqaramiz. Mana, kemalar ham qancha ulkan bo'lmasin va kuchli shamollar bilan yurmasin, kemachining ko'ngli qayerni istasa, juda kichik bir rul bilan boshqara oladi. Til ham xuddi shunday badanning kichkina bir uzvidir. Ammo u ko'p lof uradi. Qara, kichik bir uchqun naqadar katta o'rmonni yondirib yuboradi. Til bir olov. Uzuvlarimiz orasida bir buzg'unchi dunyo. U butun vujudimizni bulg'aydi. U jahannamdan alangalanib, butun falakni ham yondiradi. Har xil yovvoyi hayvon, qush, sudraluvchi va dengiz hayvoni inson zoti tomonidan tiyilgan va tiyilmoqda. Ammo tilni hech bir inson tiya olmaydi. U to'xtatib bo'lmaydigan yovuz kuchdir, o'ldiradigan zahar sochib turadi. Tilimiz bilan Rabbimiz va otamizni maqtaymiz. Tilimiz bilan Xudoning suratida yaratilgan insonlarga la'nat o'qiymiz. Maqtash va la'natlash bir og'izdan chiqadi. Ey birodarlarim, bu shunday bo'lmasligi kerak. Axir bitta buloqdan shirin va achchiq suv oqib chiqadimi? Ey birodarlarim, anjir, zaytun yoki tok novdasi anjir bera oladimi? Sho'r buloq ham shirin suv bermaydi-ku.